Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, bugunga bir to'rt partiya qo'yimiz kelgan. Zo'rlardan kelgan, xudo xohlasa, 3 800 dan ham kelgan. Yarichkalar zo'rlar ekan, Zafar aka. Zo'rlar ekan, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Diyarbek, Gap qo'ylarni yaxshilab yo'q. ko'rsating. Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchilar. Obunachilar, 2026-yil o'sha hafta kuniga, bugun 7-may, hafta kuniga payshanba. Biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar, оптом chilar yig'ilgan qishloq Tepaqo'rg'ondamiz. Ya'ni shu har safar kanalda yorib yorib narxlar zo'r qo'yib turgan Zafar akamni olganmiz. Hormang, Zafar aka. Keling, Diyarbek. Yumsa charchamay. Bizangiz yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, qo'zilarda zo'ridan olib kelganmiz, obunachilar. Xudo xohlasa, o'sha qo'chqor, sovliq, hamma assortimentdan bor. Layk, kommentariy boshingizdan narxni tushirish bizda, obunachilar. Xudo Narxlar arzon bo'ladi, Zafar aka? Narxlar, xudo xohlasa, yengil qilib beramiz. Bo'ldi, gap Laykni yo'q. bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xohlasa, qo'ylarni bugun zo'rlarni olib kelganman. Gap Diyarbek, yo'q. Qo'ylar yaxshilab ko'rsat. Ketdik, mana obunachilar, mana birinchi partiyamizga mana qaranglar, tozalardan ekan, Zafar aka. Mana qaranglar. Xudo xohlasa, yaxshilardan kelgan, zo'rlardan. Yuzlari ham toza ekan hammasini mana. Zafar aka, soni nechta birinchi partiyamizga? Birinchi partiyamizga 9 dona. Soni 9 ama quloq qaranglar, mana quloq, quloq mana. Yuzlari ham o'ta tiniq, ideal holatda ekan hammasi mana. Ancha qo'yishdan terilgan shekilli, Zafar aka, o'zi bular, ha. Xudo xohlasa, bular yiriklari, Diyorbek. O'zi bunaqa qilib xillash ham bo'lmaydi o'zi, ha. To'g'ri, bunaqa o'zi xillash ham bo'ladi. Mana obunachilar, yuzlari ham o'ta tozasidan mana ideal holatda ekan mana. Soni 9 dona dedingizmi? Son 9 dona. Soni 9 dona. Nechta qo'chqor, nechta urg'och bor, Zafar aka? Diyorbek, buni ichida hop 5 ta qo'chqor, 5 ta urg'ochisi qo'chqor. bor. Buni ko'k kraskadagilar qo'chqor. Ko'k kraskada qo'chqor, ha? Qizildagilar sovliq. Mana obunachilar, mana shu uchtasi qo'chqor, keyin mana bittasi vaqt ekan mana. Mana ular urg'och ekan. Bo'ladi, hozir shunda qo'chqorlarni ushlaymiz, sovlarni bitta berasiz, qo'chqorlarni bitta Ha, berasiz. bo'ladi. Videoda misol ko'rgan odam ham yana video qilib ko'rmay, Yana qilmay. video qilib beradi, Ha, to'g'ri. paytda nima Xotirjam ko'rib olishadi. Zafar aka, buni yosh oyligi qanaqa? Yosh oylar va Diyorbek, 6 oylik qo'ygan bular. 6 oylik o'tib qo'y, o'zi to'g'liq o'tib qoldi, Zafar aka. Suyak katta ekan qo'ylardi o'zi mana. Biroz ajratib qo'ygan yo'qsam, Zafar aka? Obunachilar, mana ko'rdona urg'ochini zo'ridan ekan mana. To'g'risiga to'g'liq o'tib qolibdi o'zi. Ayda bayda yo'qdan deydi, mana qarang. Chiroyli hammasi. O'ta yirik ekan, Zafar aka, qo'ylar ham mayda qo'ymas ekan lekin. Ko'ryapsiz qo'zilar. Mana qaranglar, hamma tomonlama ideal, dumba razrezlari ham o'ta ideal kelishgan holatda ekan mana. Yuzlarini qaranglar. Yuzlari ham o'ta tiniq, noyob variantda ekan. Mana obunachilar, Urg'ochisi bu. Bu o'sh urg'och, ha? Urg'ochilar, ha, bular. Gap yo'q mana. Narxi bitta ketaveradimi, Zafar aka? Narx bitta ketadi, obunachilar. Bo'ldi endi. Qo'chqorlarga qo'yib beraylikmi endi? Qo'chqorlarni olib bering. Boshqa Bo'ldi. baribir qo'yinglar qo'chqorlarni. Obunachilar, mana 5 donasi qo'chqor ekan mana obunachilar, mana. Yaxshilab Endi hamma kimgadir yo'g'ini ko'rib. qo'chqor kerak, kimgadir sovliq. To'g'ri, ha, lekin qo'chqorni ham zo'rdan ekan, Zafar aka. Zo'r, hammasi standart. Obunachilar, qaranglar, yuzlari ham o'ta tiniq, lekin yirik qo'ylar, mayda qo'ymas umuman. Zafar aka, bo'ylari necha chiqib qoladi bularda? Bularni bo'ylari, Diyorbek, реально bo'ladi, o'lchab ketamiz bittasi. Ha, bo'ldi, bitta o'lchaylik. Bitta kattasidan, bitta kichkinasidan qilib, o'zi qo'ylar hammasi bir xilda ekani. Hammasi standartda bir xil. Standart ekani. Mana. Qo'yingchi. Реально bo'lsin mana. Mana Va yerdan chiqqaniga obunachilar. buzilishaveradi, obunachilar. Mana obunachilar. Mana. Bo'ldi, qo'yaveraylik. Ushlab yana bitta. Bitta ham ushlanglar yana. Ushlab yaxshi. Реально bo'ladi-da bular. Mana, to'xtab tur. To'xtab tur. Mana. Mana yerdan mana obunachilar chiqqaniga, lekin Endi soliqdan ham bitta ushlaymiz. Quloqni qarang, lekin Zafarga qo'chqorni ham удар dan kelibdi bugunga zotga mana. Soliqni ham zo'rdan kelgan. To'sing uni. Partiyasi ko'p bo'ldi. Olib ko'rsatib qo'ying. Obunachilar, mana Yetishchisi yerdan mana obunachilar chiqqaniga bo'lsanaver ekansizlar mana. Imon Yuzlarini ham chiqadi. qaranglar. Tozasidan ekan lekin mana. Mana yana bitta olib keldi. Mana. Mana shu chiqqan реально bo'ladi nimaki, buni musofirda ko'rishadi, To'g'ri, juda shunaqa uzoq ekan, yurtlarda ha, mana. ko'rishadi. Bo'ldi, qo'yavering, Saydulla. Lekin haqiqatda birinchi partiyamizga ancha yirgilardan ekan, Zafar aka. Xullas, hammasi ham Gap yo'q. standartda yaxshi. Gap yo'q. Zafar aka, endi bir joyga narxi necha puldan qilib berasiz, Zafar aka? Bir joyga kelishib ayting, lekin qo'ylar zo'rdan ekan birinchi partiyamizga. Endi bular to'g'risi 6 million, 5,5 million ham chiqarilishyapti, to'g'risida. Hop. Men ham 5 million desam ham oladi obunachilarda, to'g'risi. 4 million 800 dan доставка sini qilib beraman. 4,5 dan qilib bering, Zafar aka. Unda Obunachilarga 4,5 dan qilib bering. To'plamaydi. Lekin Zafar aka, to'g'risiga hech qayerda bermaydi u narxdan. Lekin qo'ylar yirik ekan. Har safar arzon chiqaryapti, Zafar aka, sotilyapti. Bu safar ham bering. Bugungi xudo xohlasa ko'p olib kelganmiz, obunachilarimiz o'tgan safar ham yetmay qoldi-da. Bu safar yetadi, Zafar aka. Yetkazamiz, xudo xohlasa, yetkazishga harakat qilamiz. Bo'ldi, bering, Zafar aka, 4,5 dan доставка sini qilib berasiz. Unda, Diyorbek, bizga qoplamay qoladi, to'g'risi. Mayli, 4 million 700 dan olishadi, доставка sini men qilib beraman. Qo'l bering, Zafar aka, bitta gap. Har safar доставка si Samarqandga qilib beryapsiz, 4 million 600 dan qilib berasiz. Obunachilar uchun talashyapman. Hop deng mana. Barakasini bersin, ketdi. Doim faqat obunachilar. Endi obunachilarga arzon bo'lsin deyman, lekin 5 milliondan ham chiqarilyapti, to'g'risi gap. Sizlar birga 4 million 600 dan qo'yib bering. 4 million 600 dan beraman, доставка sini o'zlari qilib olishadi. Yo'q, доставка si har safar qilib beryapti. Samarqandgacha, Buxorolargacha ham qilib 4 beryapti. million 600 dan ketadi obunachilaringizga. Ammo aytib qo'ying, narxi плюс минус bo'ladi. Bo'ladi, ha. Bir joyga olsa 4 600 dan ketdi. Aslida оптом keyin оптом olishsa, baraka topishadi. Bor baraka, mayli, 4 million 600 ming. Barakasini bersin mana obunachilar bosaveradigan joyi mana. 4 million 600 dan nima deyapti? Yirik qo'ylar obunachilar, kichkina qo'y emas. Kelib ko'raman deganlarga ham bemalol lokatsiyani tashlab berishaveradi. Telefon qilib aloqa chiqib ko'rasiz. Ikkinchi partiyaga o'tiramiz, Zafar aka. Ha, ikkinchi partiyaga chiqamiz. Yaxshi ko'rsatib qo'ying ularni. Mana obunachilar, hamma tog'lam ideal holatda ekan. Yuzlari ham o'ta tiniq mana qaranglar. Videoni oxirigacha ko'rib turing. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga mana noyoblardan ekan yana ikkinchi partiyamizga qaranglar. Mana yuzlari ham o'ta tiniq, ideal ekan mana qaranglar. Hamma tomondan kelishga Zafar aka soni nechta? Ikkinchi partiyamizga? Ana Diyorbek, buni soni 15 ta. Soni 15 dona. Ha, 15 ta buni soni. Tozalardan ekan Zafar aka ikkinchi partiyamizga ham, ha. Zo'rlaridan Diyorbek. Zo'rlardan ekan. Hammasini yuzbosh kelishgan, dumbalari ham o'ta kelishgan ekan mana qaranglar. Dumbalarini bir e'tibor bering, birorta solpi dumbasi yo'q mana. Xudo xolos, hammasi chiroyli. Terilgan qo'zilar. Qo'chqorni ham mana shu qo'chqor shekilli Zafar aka mana yuzini qarang. Diyorbek Tozasidan bitta ekan. Urg'ochi, bitta qo'chqor qo'shganmiz mana. Bitta qo'chqor xolasmi bunda? Bir dona Mana qo'chqor obunachilar, qo'shib lekin tozasidan ekan Zafar aka. Ha, tozasidan qo'shilgan, yungilari ham o'zi tulab, to'kilab. Zafar aka o'zi lekin Yaqinlab keladi. qo'chqorni zo'rdan ekan, dollarda bo'lib ketmaydimi ishqilib? Xudo xolos so'mda chiqarib. So'mda bo'ladi. Lekin obunachilar ancha pulga berilmagan, To'g'ri, obunachilaringizga qulog'i ham qo'shib beramiz. Quloqlari ham, yuzlari ham o'ta tiniq ekan lekin qarang mana. Qo'chqorni zo'rdan qo'shib qo'yishdi. Xudo xohlasa 1000 dollar, 2000 dollarga qo'chqor olishmas ekan Zafar aka. Xudo toza arasham qo'ydi bolasi bu. Mana obunachilar tozasidan ekan mana. Yuzlari ham hammasini hamma toza yo'q deb ideal holatda sotmaymiz. ekan. Balki chachishgan bular. Chachishgan, to'g'ri, shunaqa. Toza arasham to'g'ri hammasini puliga bitta arasham bermaydi. Ha, shunaqa ekan Xudo lekin. xohlasa qo'shib Xo'sh, seleksiya qilsa yaxshi bo'ladi. To'g'ri lekin mana xo'sh, ikkinchi partiyam soni 15 dona, yosh oylik qanaqa Zafar aka bular? Yosh oilalari 4 oylik atrofida bular. 4 oylik atrofida. Bitta qo'chqor shunda 14 urg'och, ha? Ha, bitta qo'chqor 14 urg'ochi bo'lyapti. Mana Obunachilar. obunachilar. To'planib olyapti qo'zilar. Ha, bir mana obunachilar yurishlarini ham ko'rib olinglar mana. Hamma tomonlama ideal holatda. Zafar aka yosh oyligi qanaqa bulardi? Yosh oilalarni Yuzlarini ham 4 oylik qaranglar. atrofida. 4 oylik atrofida. Mana obunachilar issiq endi qo'ylar ham bir joyga to'plab olyapti. Juda o'zi kunlar ham issiq bo'lyapti-yu mana. Zafar aka buni xo'sh 15 tasini bir joyga bahosini nechi puldan qilib berasiz? Bir joyga olishadimi? Bir joyga olishadi. Hammasini доставка si bilan Samarqandga yetkazib berasiz bitta. Chiroyli qilib gapiringchi. Unaqa emas. 4 million 200 dan ketaveradi. Bir joyga olishsin. Ha, 4 million pastga chiqarib beravering Zafar aka, narxni pastroqqa tushiraveraylik endi. Doim obunachilaringiz talab bo'lyapti, to'g'risi. Hop deng Zafar aka endi. 4 millionni pastga chiqarib beringchi Zafar aka. Hop, 4 million 100 dan berishadi. Zafar aka laykni bosib qo'llab-quvvatlab turishadi. Nechi puldan o'tib berasiz? O'tib berishni gapirmang. Mayli, obunachilar olib boqsin, 4 milliondan ketaveradi bo'ldi mana. Narx Zafar tushirib aka beraman dedi. 4 milliondan o'tib beravering. Obunachilar uchun Zafar aka olib maza qilsin mana. 4 milliondan o'tib bering Zafar aka. Keyin qo'lni bering. 100 mingni o'tib berasiz. 200 ming emas. Доставка si Samarqandga chiqib 4 berasiz. millionni olsin, mayli, доставка sini men qilib Yo'q, beray. Zafar aka hop deng mana. Obunachilar uchun kanalga layk bosib, поддержка qilib turishadi. Chiqqanda 3 million 900 dan bering bo'ldi. Доставка sini Samarqandga chiqib berasiz. Obunachilar olib maza qilsin, 3 million 900 dan biz aytganingiz bo'ldi. Barakasini bersin. Obunachilar bosaveradigan joyi 3 million 900 dan hech qayerda yo'q bunaqa narx. Qaranglar, urg'ochilar, bunaqa urg'ochini topishni o'zi bo'lmayapti. Qarang. Qo'chqor ham to'g'risiga ham qo'chqorni o'zi bo'lsa alohida misol 600-700 dollarlik qo'chqor ekanligi haqiqatda lekin mana qarang. Berilmagan, просто To'g'ri, obunachilaringizga qo'shib beryapman. Shuni ichida Mashina ichida ketaveradi Zafar aka. Mashina ichida o'sha narxdan ketaveradi. Ey, Lekin gap o'zi yo'q. 500 dollarga ham bo'lmaydi qo'chqorda. To'g'ri, lekin obunachilar bag'ni ham hisobini olinglar. Qo'chqorni lekin to'g'risiga 500-600 ga hech qayerda bermaydi. Tozasidan ekan mana. Оптом iga oling, 3 million 900 dan ketdi Zafar aka. 3 million 900 dan mayli uylariga yetib boradi. Ey, Доставка si. gap yo'q. Keyingi partiyaga o'tiramiz Zafar aka. Ketdik. Obunachilar mana 3-partiyamizga yana yarashgan zo'rlardan ekan mana qaranglar. Yuzlari tinig'idan mana zot toza, qoni toza deydimi mana obunachilar. Zo'rlardan ekan. Zafar aka, o soni nechta 3-partiyamizga? Soni 6 dona Diyorbek. Soni 6 dona. Nechta qo'chqor, nechta urg'ochimiz Zafar aka? Bularning ichida Diyorbek bitta qo'chqori bor, qo'chqor ham shu eng zo'ridan. Bitta qo'chqor, qolgani soliq ekan ha. Urg'och ekan mana. Qo'chqor. Obunachilar lekin qo'chqorni ham qaranglar, dumba разрез lari ham O'ta dahshat. O'ta kelishgan ekan mana qarang, yuzlari ham o'ta toza ekan. Bu bitta qo'chqor, beshta urg'ochimi shunda? 5 ta urg'och bo'lyapti buni. Gap yo'q, mana obunachilar o'zi bitta obunachini qo'yar ekan Zafar aka. Bitta obunachini qo'ylar, bitta tortishadi. Xohlasa mana obunachilar bosaveradigan joyi. Bitta obunachini qo'y ekan. Telefon qiling, ish xudo xohlasa har qanaqasiga bitadi. Mana Zafar aka, yosh oyligi qanaqa bo'lardi? Yosh oyliklari bir 4 oy, 5 oylik atrofida. 4 oy, 5 oylik atrofida. Endi real biz ham tepasida bo'lmaganmiz. Ha, endi taxmin. Aytib qo'yapmiz. Ha, shunaqa, obunachilar. Atrofida qo'zilar. 4 oylik, 5 oylik atrofida ekan. Pashtolar tug'ilib ketdi. Bo'ylari 70 плюс минус chiqadimi, Zafar aka? Ha, xudo xohlasa bundan bu o'lchab beraveramiz, Yarbek. Buni bitta ikkita o'lchaveraylik, baribir uzoqdan ko'radiganlar bor-da. Demak, uzoqdan ko'rishadi-da. To'g'ri. Yaqindan ko'rishmaydi. Mana. Yaqin bo'lsa, Tushab turing bitta. yaxshi ko'rsatib qo'ying. Mana yerdan mana bu narsa chiqqaniga bu sanavar ekasizlar mana. Qo'yavering. Yana bittasini olib kelingchi dedilar. Реально bo'lsin mana. Mana yerdan obunachilar mana. Qo'chqor. Qo'chqor ekan bo'lsa qo'yavering bo'ldi mana obunachilar. Ha, sol Bittasi unisidan bunisidan o'lchadik mana. O'zi bular ham to'qlik o'tib qolibdi, Zafar aka. Ha, to'g'ri o'tib qoldi bular. Kel. Qo'y, yerga qo'y oyog'ini. Mana obunachilar yerdan Mana, to'xtab. mana Turmayapti. mana Real obunachilar bo'lsin. chiqqaniga sonar ekan. Bo'ldi, qo'yavering. Ha, chiqqani. Zafar aka, eng qizig'i oltitasini bir joyga narxi, Zafar aka. Diyorbek, narxi bularda 4,5 dan beraman. Asli bularni birortasini ham bo'yiga tortishadigan emasda. Ha, to'g'ri, Xohlagan lekin. zotiga bo'la olishadi Zot asli. Zotga mana obunachilar, lekin bitta obunachi qo'y ekan. Seleksiya Qo'chqori ham qilishadi. o'zi bilan ekan, Zafar aka. O'zi bilan ketaveradi. Bemalol qo'shib bolani olishaveradi. Zafar aka, kelishtiring narxini. 4,5 dan berishadi, доставка sini qilib beraman, mayli. Ya 4,5 demang, kelishtiring, Zafar aka yana. 4 million 400 dan. Yana kelishtiring, Zafar aka. 4 million 300 dan. Zafar aka, bir joyga olishadi, hani turing. Yana 100 o'tib berasiz, kanalga like bosib, O'zi yaxshi obuna bo'lib bo'ldi. Turishadi, Zafar aka. Siz chiqqanda qo'lni bering, поддержка qilib turishadi. Likelarni bosib, 4 million 200 dan доставка sini Samarqandga qilib Gap berasiz. yo'q, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, obunachilar. Layk bosib qo'llab-quvvatlab turganda hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Barakasini bersin. 4 Ketdi million mana. 200 mingdan ketaveradi. Obunachilar, 4 million 200 dan nima deyapti? Bosaveradigan joyi qaranglar, o'zi to'qlik o'tib qo'ygan. To'g'risi gap, narxlar arzon, narxlar tushyapti, Zafar aka. Narxlar tushib, gilas Gap tushdi, yo'q. narx tushdi yana. Mana haqiqatdan obunachilar bosaveradigan joyi bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyaga o'taveramiz, Zafar aka. Keyin bir chiqamiz. Ketdik. Obunachilar, mana oxirgi partiyamizga yarishgan yana ham zo'rlardan ekan mana qaranglar yuzlarini. Qoni toza, zot tozasidan deydi, mana qaranglar. Tozalardan ekan mana qaranglar. Puli yengildan so'raganlarga mana. Oxirigacha ko'ring, turing deb bekorga aytilmaydi, qarang. Sifatlari ham o'ta chiroyli holatda ekan. Zafar aka, soni nechta? Oxirgi partiyamizga Soni 13 dona. Soni 13 dona. Bir qo'ra bular. Bir qo'ra ekan mana. Zafar aka, puli yengil a? Puli yengil, xudo xohlasa yengil qilib beraman. Puli yengil ser xaridor degan variantida mana obunachilar yuzlarini ham qaranglar. Tozalardan mana, hashaki qo'y emas, qaranglar yuzlarini. Hammasi ham yaxshi. Mana qaranglar. Yuzlari ham o'ta toza ekan. Ag'ini silab, bag'ini silab, to'g'risi Mana qaranglar. 1000 dollar, 2000 dollar chiqarishyapti. To'g'ri. Bunaqa qilib olib. Unaqa emas, Diyorbek. Bular Lekin so'mda chiqadi. Mana shu qo'chqormi, sog'lig'mi, Zafar aka? Qo'chqor. Mana obunachilar qaranglar yuzini, oq yuz, oq quloq olgan mana. Hammasi o'zi sifatlari zo'r ekan, Zafar aka. Ha, narxi shu yengil qilib beramiz bular. Obunachilar puli yengildan so'raganlarga mana puli yengil aytyapti. Zafar aka, soni nechta dedik? Soni 13 ta. Soni 13 dona, nechta qo'chqor, nechta urg'ochi? Buni 7 ta urg'achisi bor. 7 ta urg'ochi. 6 ta qo'chqori bor. 6 ta qo'chqor ekan obunachilar mana. Qo'chqorni olaman desanglar ham sotilaveradi, urg'ochni olaman desanglar ham sotilaveradi. Bemalol tavsiya qilaman. Bosaveradigan joyi. Yosh oyligi qanaqa, Zafar aka? Yosh oilalari 3 oy, 3,5 atrofida. 3 oylik, 3,5 oylik atrofida. Mana obunachilar ko'ringlar yuzlarini ham hamma tomonlama ideal holatiga. Puli yengil. Buni qo'zlar qarang, buni. Ikkita uchta bo'lsa ham tashlab qo'ying, ey. Buni qo'zlar. Dahshat foyda qilasiz. Buni qo'zlarni qarang. Mana obunachilar. Qarab turing. Dumbalarni qarang. Dumbalari ham o'ta chiroyli. O'ta Bu chiroyli. qo'chqor shekilli, Zafar aka. Qo'chqor Ha, bu ekan. qo'chqor ekan mana. Yuzlarini ham qarang. Tumorlargacha bor ekan, ha. Mana hammasini o'zi oxirgi partiyamizga obunachilar narxi arzon mana yuzlarini ham qarang. Tozalardan ekan mana. Videoni oxirigacha ko'rib turing deb bekor aytilmaydi, qarang. Tozalardan ekan. Zafar aka, xo'sh, 7 ta qo'chqor, 8 ta urg'och dedingizmi? 7 ta urg'ochi, 7 ta urg'ochi, 6 ta qo'chqor, ha. Mana obunachilar. Soni 13 dona. Qo'chqorni olaman deganlarga ham sotilaveradi, urg'ochni olaman deganlarga ham sotilaveradi, Zafar aka. Sotilaveradi. Zafar aka, oxirgi partiyaning eng qizig'i narxini nechi puldan qilib berasiz, Zafar aka? 4 million olishadi, доставка sini qilib beraman. 4 milliondan demang, kelishtiring, Zafar aka. Bo'ldi, 3 million 900 olishsin. Zafar aka, bitta so'rayman yana. 100 mingni o'tib berasiz, 3 million 800 dan доставка qilib Doim yetkazib berasiz. tushirib olyapsiz obunachilar. Ha, endi obunachilarga arzon bo'lsin deyman-da, Zafar aka. Yo, arzon Oddiy bo'lsin mana. deysiz. Lekin qo'ylaringiz arziy ekan, Zafar aka, yuzlari ham o'ta chiroyli holatda ekan, qarang mana. Xudo xohlasa Hammasi mana yaxshi ishonch. Sifati zo'r. Zafar aka, 3 million 800 dan доставка sini Samarqandgacha qilib berasiz. Mayli, bitta ikkita olishganga plyusi bo'ladi. Xo'p, tanlab olishga plyusi bor. Plyus minusi bo'ladi, lekin. Optimumga oldimsa 3 million 800 dan ketdi. 3 million 800 dan ketadi. Agar bitta ikkita olishganga Xo'p, tanlab ol. plyus bo'ladi. Plyusi minusi bor. Barakasini berdi. Ketdi mana. Obunachilar. Obunachilar maza qilsinlar. 3 million 800 dan bosib oladigan joyi olib maza qiling mana qaranglar. Yuzlari tiniqlaridan ketdi Mana mana. Optim kelgan, optim olishsa Optim olsa yutasiz, ha? Yutadi. Endi bitta ikkitaga telefonda kelishaverasizlar Zafar aka. Qo'chqorni urg'ochisini olaman desang, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaring bitadi. Zafar aka, oxirgi partiyamizmi? Oxirgi partiya bu. Bosh tugadi. Oxirgi partiyamiz ekan, ha. Obunachilar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarni ham qo'yilgan narxni ozgina xayrli qilib berasizlar, Zafar aka. Aytilgan gap muhim emas deydi-yu. Ha, Xudo xohlasa telefonda kelishamiz. Gap yo'q. Obunachilar Chapcha aqabaqa bo'ladi baribir. bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yo'qsam sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qolamiz.